Bu videoda biz Minecraft'dagi ikkita eng mashhur creepypasta haqida gaplashamiz. Sizlar esa videoni albatta oxirigacha ko'ringlar. Qanunda videoni boshladik. Ikkita o'yinchi vijivaniya qilayotgan edi va boshida hammasi juda ham cho'tki ketayotgan edi va biroz yurishib g'or topishdi va bu g'orga kirishga qaror qilishdi va ikkala sherik g'or ichiga bemalol tushib ketaverishdi va ular g'or ichida aylanib yuraverib mana shunaqa ikkita tanlaydigan joyga duch kelishdi va ular bu yoqni tanladi. Bu yoqqa borganlaridan keyin esa bu yoq tupik ekan. Yetmaganiga ularning yo'lidan zombilar ham chiqib qolibdi va zombilar bilan ham o'yinchilar jang qilishibdi. Keyin o'yinchilar yana ham pastroqga, ya'ni yana ham chuqurroqga tushishga qaror qilishibdi. Yana ham pastga tushganlaridan keyin yer ostidagi temir yo'lni topishibdi va bu yerda lava ham bor ekan. Ular mana bu temir yo'ldan mana bunday zinapoyalarni ham topishibdi. Zinapoya juda ham g'alati edi. Chiqadigan joyi bor, lekin ochiq joyi yo'q. Keyin ular temir yo'lni aylanishib mining qilishaveribdi. Ular biroz yurishib mana shunday yozuvlarga duch kelibdi. Bu yerda yozilishicha Billy bilan do'st bo'lishni xohlaysizmi? Shu joyda yaxshilab e'tibor bersanglar, Billyni ko'rishinglar mumkin. O'yinchilar endi sarosimaga tusha boshlashdi, chunki bu yerda yolg'iz emasliklarini bilib turardi. Ular mana shunday xuddi ataylab qurilgan xonadek turgan joyga yetib kelishdi va bu yerda Billyni ko'rishadi. Bu o'yinchining sherigi uni shunchaki oddiy o'yinchi deb hisoblaydi. Biroz vaqtdan keyin sherigini internetda ishlamay qolib, o'yindan chiqishga majbur bo'ladi. Keyin o'yinchining bitta o'zi vijvaniya qilishga qaror qiladi va hamma yoqda Villi bilan do'st bo'lishni xohlaysanmi degan yozuvlar chiqaveradi. Hamma yo'qni o'rgimchaklar va o'rgimchak to'rlar bosib ketgan edi. O'yinchi Billyning ortidan ta'qib qila boshlaydi. U ta'qib qilganicha hattoki tashqariga ham chiqib oladi. Lekin tashqaridan Billyni topa olmaydi. Va shu payt o'yinchi qo'rqqanicha qochib mana shu g'orga qarab ketaveradi. Lekin afsuski g'orda ikkinchi chiqish yo'li yo'q edi va Billy o'yinchining ortidan kelib uni o'ldiradi. Yahaha. Qanday ajoyib kunlar. O'yinchi o'z vijvaniyasini davom ettirardi. O'yinchi kirkasini hozirlab shaxtaga tushishga qaror qiladi. Va birdan yig'layotgan cho'chqaning ovozini eshitadi. Nima uchun bu cho'chqa yig'layapti va qayerdan bu ovozlar eshitilayotganini o'yinchi umuman tushunmas edi. Xo'sh, mana bu yerda savdogar bor ekan, lekin bu cho'chqaning ovozi qayerdan eshitildi? No, mayli, e'tibor bermayman. Okey. Balki ovoz mana bu yerdan eshitilayotgandir, Creeper? Menimcha bu yerdan emas. Bu o'yinchimiz biroz qo'rqoq shekilli, chunki mana bu yerga juda ham ko'p fakil qo'yib tashlagan ekan. Bu birinchi bo'lib meni e'tiborimni tortdi. O'yinchi yana shaxtaga tushishga qaror qilyapti. Bu ovozlar meni juda ham qo'rqityapti. Jenursen, bu o'zi nima bo'ldi? Nimaga menga ko'rinmayapti? Nimaga bu ovozlar meni merimdan eshitilyapti? Jenursen. Aytgancha bo'laman, bu azuchka sizlarga yoqmayotgan bo'lsa, agar cringe chiqayotgan bo'lsa, uzr so'rayman. O'yinchimiz yana shaxtaga tushishga qaror qildi, lekin bu safar biroz o'zi ham qo'rqyapti. Atrofga juda ham ko'p alanglayapti. O'sha ovoz chiqishidan menimcha yana qo'rqyapti. O'yinchi hattoki tosh qazayotganda ham atrofga alanglayverdi va bu ovozlar endi boshqa eshitilmay qoldi. O'yinchi menimcha endi xursand bo'lsa kerak va u mana shu joyda u ovozni yana qayta eshitadi. Lekin baribir bu ovozlar qayerdan kelayotganini umuman tushunmas edi. Va o'yinchi uyiga qaytib keladi. Uyiga qaytib kelganida esa uyining oldi juda ham rasvo bo'layotgan edi. Xuddiki bu yerda Creeper portlagandek va o'yinchi bu yerlarni qarab uyining ichiga kirishga qaror qiladi. Uyning ichida esa zombilarning go'shti va sabzilar aylanib yotardi.
Hozir nima bo'lganini tushunmaganlar uchun tushuntirishga harakat qilaman. O'yinchining ortida eshik ochilgani eshitildi va o'yinchi kim ochganini ko'rish uchun ortiga qaradi va halok bo'ldi. Ya'ni o'yinchi shunchaki ulgurmadi. Eshikni kim ochganini ham bila olmadi va buni kim o'ldirganini ham bila olmadi. Va e'tibor bergan bo'lsanglar, cho'chqa tomonidan o'ldirildi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Shu videoga ham 200 ta like to'playlar. Keyingi video bundan-da ajoyib bo'lardi. Keyingi videolarda ko'rishguncha